Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Ishlaringiz yaxshimi, hormanglar. Sizlarga bugun ishchilarimizni ko'rsatib borjakmiz. Yana bog'larimizni mehr berib, hamma cho'p kesib, taxlab, yana archalarimizni ekkanmiz. Gul pillarimizni ham ekib, taxlaymiz. Yana otizlar cho'p kesib. Kim shu bog'bon kerakmi, misoli otizlar, keyin ishchi ustalar kerakmi, misol mramorchi bolalar kerakmi, burchkashchi bolalar kerakmi, suvoqchi bolalar kerakmi, malyarchik bolalar kerakmi, demontajchi bolalar kerakmi, nima kerak bo'lsa, telefon nomerlarimizni yozib qo'yinglar: 95lik 745 13 12. Kim shu xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefonlar orqasida 24 soat связь da gaplashib tura olamiz. Hozir sizlarga ishchilarimizni ko'rsatib boramiz. Ishchilarimiz yana ketib turibdi, xudo xohlasa, demontaj ishini. Xudo xohlasa, bu qapıdan kirgan yer chap tarafimiz kuxня bo'lgan, endi bu yonimiz spalня bo'ladi, shu yeri buziladi полный. Shu taraf, bu yon tarafimiz katinga bo'ladi. Namon joylarni bilsangiz, bu yer buzilib, bu yer zal bo'ladi. Bu yon tarafimizni o'ramizdan qapı joy ochamiz bu yerni. Bu yerni o'rib tashlaymiz. Keyin qapıdan kirgan yerda to'g'rimiz zal. Zalimizni xudo xohlasa подоконник larni buzib, shu yerni полный перемычка lardan buzib, aran tarafga o'tiramiz, zal ulg'aytiramiz. Keyin ulug'roq aynadan qo'yib, aynalarni olamiz. Aynalar kimga kerak bo'lsa, telefonlasangiz, arzon cho'tga deb berib beramiz. Hech yerida defekt yo'q, просто vaqt o'tgan, endi almashtirishaklar, hech yomon yeri yo'q. Yana singan pungan qirshaqan yeri yo'q. Mabodo kelib olib ketaman desangizlar ham bo'laveradi, hech muammosi yo'q, aynamiz bor. Yana menda juda qo'llar ham bor, mabodo kerak bo'lsa, аккуратно deb olib ketamiz. Telefon nomerlarimiz 95lik 745 13 12. Kim ish xizmatlaringiz kerak bo'lsa, qo'ng'iroq. Demontaj, отделщик, малярщик, santexnik, elektrik kerak bo'lsa, ishlarimiz endi shu yerni yana demontaj yeri bor, buzamiz, dan bu yerdan qapı ochamiz. 90 balandligi 2 o'rnatib beramiz, dan taxlab o'tib beramiz bu yerdan. Bu yon tarafimiz spalni, o'rtada yana bir spalnisi bor. Keyin bu yonimizda yana bir spalnimiz bor. Yana shu spalnilarni ham aynalarni olib tashlab, xudo xohlasa. Hech etmay, аккуратно deb ko'parib beramiz. Oladigan odamlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, taxlab o'tib beramiz. Bulardan bayna ko'rishingiz mumkin. Bayna aynalar bir donish bilishlaringiz ham mabodo kerak bo'lishi mumkin. Kelib olib ketsangiz ham bo'ladi yana. Dostavka desangiz, dostavka mashinam bor, грузовой mashinalarimiz, uni alohida pullarni bersangiz olib borib ham beramiz. Hech muammosi yo'q. Подоконник misoli bu yerga 7 ming qolgan, 7 ming hisobidan bu yerga rondbon urilgan. Mabodo подоконник kichkina yerlari, ini подоконник larni ham beramiz. Подоконник larni ham kasb ishlatsa bo'ladi. Misoli birisi shu kamida 150 ming so'm pul bo'ladi, misoli shuni. Misoli oynasi bilan подоконник larni arzonroq kelishtirib beramiz. Kimga kerak bo'lsa. Keyin lyustralarimiz bor. Lyustralarni ham berib beramiz. Bunda aynan birga koridorlar bor. Bu yerimizda yo'q. Zala qo'ysangiz bo'ladi shu. Lyustra. Lampochkalar kuygan, lekin yonib turibdi faqat. Kichkina lampochkalar. Aloqada bo'laveringlar. Kimga xizmatdan kerak bo'lsa, yozda bo'lamiz. Kimga kerak bo'lsa, xabarlashaveringlar. Kattakon rahmat.